Hello, what's up? Sizlar bilan Jack. Nimaga men Steve narsasidaman, skindaman deb so'rasanglar, bitta Steve degan maxluq keldi. Uni skinida kim hech biror qishloqlardan tashqari kimdir o'yinchilar boshqa skinda bo'lsa, uni o'ldirib ketadi. Shuning uchun men Steve skinni kiyib olganman. Mana mening do'stim Max. Salom, qalaysilar? Yaxshi ketding, Max. Yoki biz bo'lmaymiz, Okey, hozir boraman. Yo'q, bo'ldi, tez tez. Biz hali ishlarimizni tiqilib o'tiribdi o'zi kafe. Mani oyog'im og'riyapti-da. Salom, sotuvchi. Alaykum assalom. Ukam, yaxshimisan? Butilkalarni pulga sotaman. Ko'rinmay ketding. O, qancha olding? Pulim ham tugab qoldi. Pulim chiqqan va men boshqa kuni kelaman. Короче, mana bu sizniki edi. Ha, qarz berganni. Rahmat. Bitta rolton ham qarz eding. Aniqmi? Ha. Ketdik, Max, bo'l. Bo'l, Max. Do'sting topshirmaydimi? Yo'q. Va Max bitta shu Palakat. Ey, man palakat nimalaring? Hozir bolalarga aytaman, pichib tashlaydi. Ketdik, Max, bo'ldi, bo'ldi, ketdik, ketdik, ketdik. Nima sen yur, oyog'im og'riyapti deyapman. Bular o'zi bizniki emas. Ovlarsizlar, короче, tupurib qo'ying. Odamlarni yo'laman. Bir butilka. Qayerga ketyapmiz? Bizmi biz? Butilka yig'amiz, pul ishlaymiz keyin. Bilardim. San ichingda nimalar bor? Bilmayman. Oldin Hazillashdim, hazillashyapman nima? Skeleton chekasan, Mark? Ha, mana shuni, lekin kutmagan bo'lib ketdik. Men sigirni chekar ekanman. O'ynashaman. Qachon? Hozir. Nechida? Soatini bilmayman, короче. Ketdik. Mana qo'liga olib, bezori kimdirlar chiqib qolsa, dang'illatamiz. Max, San qo'ling ikkitami? Ha, uch. O'ynashaman, Max. Max, kechqurun o'rinlikka tushamiz, rozimisan, Max? Max! Qayerga? Max? Yo, bitta zarbaga ham chidolmaysan. Endi, hozir. Tur, Max, tur. Bu Max zo'rg'a tiriltirgan. Mana shunga bitta ursaman, yerga yotib qolding. Max. E, sanga cheksinchi bu? Yo, tegaversan. Vaqt kelgan berdi. Yo, shartma. Shartmas, Max. Kechqurun o'rinlikka tushamiz. E, nimaga? Neri uygami? Nimaga? Biz kambag'almiz, insof. Bo'lmasa bo'lmaydi, boshqa ish yo'q. Ana shundan ishlashimiz. Qo'riqchilar bo'lishi mumkin, bir ikkita politsiyachilar. Ha, anaqa nima edi? O'ldiramiz. Bitta teshik taxtangga urasani. Teshik taxta emas. Ana shunga biz o'g'irlikka tushamiz. Politsiyachilar bor. Har doim o'g'irliklar paydo bo'lyapti-ku, ana shundan beri. Keling, sizlarga nima qilib Ha, qancha pul berding? Hozir aytaman, oxirigacha hammasini tugatib olay. Pulim ham tugab qoldi. Do'stlarim bor o'zimda. Ha, bilib turibman shuni. Va Max urushavermagan hamma bilan. Urushgan yo'q. Ikkita uchta qo'lim tegib ketyapti. 52 ta nima narsamiz bor. Pulimiz 52. $52. Ha, $52. Wow. Biz boymiz. Qilich oldim. Bo'l qoling. Ve tubimga tiqdim hamma pulni. Qancha pul qoldi? 12 dollar. Yana ozgina pul ishlashimiz. 12 ming dollar. 12 dollar. 12 ming dollar. Adashib ketibman. Sanoiy bormi? Hozir. Xudo videoni solamiz. Kirga olsam bo'ldi. Короче. Yur, Max, ketdik. Shu hamma bilan do'stlar, hamma bilan urushmasa, Max bo'lmaydi-da. O'shanga man odam emasman. Odamsan, ketdik. Bo'ldi, kechqurun tushsin. Unda kelib to'purlamanglar. San man qilaman, san hech narsa qilolmaysan. Bo'ldi, do'stlar. Do'stlar, endi kechqurun tushishini kutamiz va rolikka tushamiz. Sanga aytganim yo'q. Do'stlar, bo'ldi. Boshladik. Kechqurun. Ketdingmi? Sekund gapir. Sekund. Eshitib qolaman. O'shanda nima qilmoqchisiz? O, aka, qalaysiz? Yaxshimi, dengizdan o'q o'tmaydigan narsa qoldi. To'xtagin, sen boya gapirding-ku, do'stlar deding. Mandan boshqa do'stlaring ham bormi? Yo'q. Nimaga do'stlar deding? Obunachilar deyman. Obunachi dedi. Sen obunaching yo'q, botsan-ku. Bot demayman, o'zi bitta ikkita obunachim aytaman, san tutib qo'yarsan. Obunaching yo'q, mingta qilib tashlolmaysan. Jim tur. Jim tur. Max, chiqasanmi, o'zim o'g'irlikka tushib Chiqarman, o'zim ko'rib, o'ylab, ko'rib, o'ylab, ko'rib, yana bitta o'ylab, keyin chiqaman. To'xta, o'shanda do'stlar deding, yo'q, sanga emas deding. O'shanda men do'sting emasmanmi? Voy, yomon merimni o'zim bo'ling. Men do'sting emasmanmi, ey? Do'stlar, O, amakiman, men uni do'st emasman shekilli. To'g'ri, to'g'ri. Bilganim bu. Anu amaki bilib qolgan bo'lsa, o'ydan qochib tashlaydi. Iya. Voy, nima qilyapsan? Uxlab oldim. Narsang yotib yubording, ey. Aytma. Nima gapirmaysan? Yotoqqa yotib uryapsanmi? Ikkitasidan qilaman. Bo'l, bo'l. Max, tez tez kel. Foyda manga sig'maydi mana shuncha narsa. Ajab bo'lsin. O'zing bilasan. Undan ko'ra sandoq sindirib qo'yganing yaxshi emasmi? Agar nima, Eynshteyn kabi. Ha, uni kuzatib. Eynshteynni familiyasini bilasan? To'g'ri. U chaqiryapti. Yo'q, chaqirma. Bo'l, bo'l, ketdik, ketdik, Max, Max. Kaka. Qoch, orqangga qaramasdan. Voy, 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 voy. Ey, neydilar kollektorlar? Nega boshlaydi? Max, yashirin. Boymiz, biz Meri uyini o'g'irlar, Chinni gapirma, chinni.